assalomu alaykum notiq uz kanaliga xush kelibsiz voizlikni sirlari notiqlikni qanday asrotlari bor uning tirsimi nimadan iborat degan savol ko'pchilikni qiziqtiradi buning uchun yozilgan manbalarni o'qish mulohaza yuritish va ayni paytda qaysidir ma'noda buyuk notiqlarni merosini adabiy merosini chiqishlarini zimdan kuzatish va o'rganishda hikmat ko'p voyizlik sirlari haqida o'n uchinchi darsni e'tiboringizga havola qilamiz mana endi buni o'ziga xos jihati nimadan iborat ekan marhamat tinglashga kirishishingiz mumkinram o'n uchinchi dars voyizga zarur bo'lgan o'ziga xos sifatlar reja matonat qat'iyat birorta fanni yoki jahon tillaridan birini o'rganish uchun harakat qilayotgan odam muvaffaqiyatga erishish uchun ko'p vaqt darkor ekanligini bilishi shart ba'zi vaqtlari foydali ba'zilari esa natijasiz o'tadi lekin eng muhimi yuksakroq natijaga erishishga doimo harakat qilish kerak yana natija chiqmayotgan vaqtlarda to'xtab qolmaslik yoki ortga qaytmasligi darkor matonat hatibga nisbatan ham najot halqasidir bu vaqtning o'zida esa u yetishlik orzu qilingan maqom bo'lib qolmoqda xohish va istak bir narsani xohlash unga yetishning yarmidir inson yo'lboshchilik rahbarlik maqomiga erishishi uchun bu maqsad yo'lida unda kuchli istak xohishi bo'lmoqligi lozim to'rtinchi nutq leksiya ma'ruza voizlarning har biri gapiradigan mavzu va kalimalari bir xil ekanligida shak yo'q lekin nutq shu kalima va mavzularni chiqarishlikdagi har bir voizga xos bo'lgan uslubdir insonlar taomni bir xil mahsulot va sabzavotlardan tayyorlaydilar lekin ular pishirgan taom bir xil bo'lmasligi hammaga ayondir notqlik ham shundaydir nutq ham shundaydir nutq bu voyizning kalimalarni gapirayotganda ularga bergan jilosidir beshinchi tovushni ishlatish har bir kalimaning og'izdan chiqishida o'z haqqi va hajmi bordir kalimalarga bo'layotgan ahamiyat notiqlikda tajvid ilmidagidek talaffuz jihatidan bo'lmaydi balki vaz yoki ma'ruzaga nisbatan bo'lgan nisbiy ma'nosiga ahamiyat beriladi kalima ahamiyatini belgilash notiqning o'ziga havola qilinadi masalan aytilayotgan so'z sarlavha yoki dalil bo'lishi mumkin yana bajarish vojib bo'lgan amal va saqlanishi kerak bo'lgan odat bo'lishi ham mumkin so'zlarni yozishda ham muhim kalimalarni yo'g'onroq qilib yoki ostiga chiziq chizib qo'yishlik kuzatilganidek boiz ham gaplarni eng muhimini belgilab baland ovozda gapirishi lozimdir toki bu gap boshqa so'zlardan ko'ra balandroq eshitilsin pauza so'z va jumlalar orasidagi jimlik pauza deb kalimalar orasidagi tovushdan holi bo'lgan bo'shliqqa aytiladi mana shu pauzalarni ham to'g'ri ishlatish lozimdir fikrlarni aytishdan oldin yoki keyin muhim so'zlarni yetkazishda shularga munosib bo'lgan tarzda ozgina vaqt jim turish ham va'zni ta'siriga foyda keltiradi tovushga jilo bermoqlik odam moddiy hissiy ashyolarga rang jilo berishi mumkin ammo tovushga jilo berish g'arib ishlardan hisoblanadi lekin ba'zi bir kishilar uchun bu amallarni bajarish tabiiy holdir ular ovozlarni ko'tarib pasaytiradilar xursandchilik yoki mahzunlik o'rinlarida ovozlarga shu holatlarga mos ohanglarni qo'shadilar mana shuni tovushga jilov berish deyiladi voyiz vaz asnosida ovozini bir xil tarzda ushlab turmasligi kerak chunki bu narsa jamoatda malollanishni paydo qiladi va nutqida yetkazishni maqsad qilgan ma'nolarga putur yetkazishi mumkin o'zini tutish bu yerda gap voyizning turgan joyida o'zini tutishi haqida bormayapti chunki bu narsada hammaning fikri bir joydan chiqadi balki voyizning huzuri deganda uning o'zini jonli tutishi jonli iboralarni keltirishi yorqin shaxsiyatini namoyon qilishi haqida gap bormoqda voyiz o'zini risolidagidek tutishi uchun unga zakovat farosat ikkala ko'zi bilan jamoatni holini kuzatib turish lozim va'z vaqtida tepaga yoki pastga nazar qilishlik ham voyizning huzuriga putur yetkazadi musulmonlar ichidagi ba'zi voyizlar tabozuni noto'g'ri tushunganidan minbarning ustiga chiqib olib miskinlik va zalillikni zohir qiladilar bu narsa ularda namoyon bo'lishi kerak bo'lgan shijoatni yo'qotadi jamoatning ularga bo'lgan shuurini hissiyotlarini pasaytiradi bois vazga chiqishidan oldin xotirjamlik hayajondan yiroq bo'lishi kerak nutq so'zlashdan oldin ko'p miqdorda taom tanovul qilmaslik ham zaruriy holatlardandir aks holda dangasalik parishonlik lanjlikni paydo qiladi vazni tinglayotgan jamoatda esa salbiy fikrlar tug'ilishi mumkinyettihi kiyimlar yer yuzida o'zini hurmat qilmaydigan kiyim tanlashga uni pokligiga badaniga yarashishligiga e'tibor qilmaydigan voyizni ehtirom qiladigan qavm topilmasligi aniq ko'plab oizlar vazlarni tayyorlab yetarli darajada mashq qiladilar shunday bo'lsa ham ularni jamoatlari ko'payish o'rniga ozayib boradi bunga sabab ularning tashqi ko'rinishlaridir demak boiz kiyimlarning ko'rinishiga o'ziga yarashishiga e'tibor qaratmoqligi lozim sakkizinchi tabassum vaz aytuvchi shaxs şəxs, o'zining shaxsiy muammolari sababidan insonlarga horg'in havoqi soliq holatda yuzlansa bu holati bilan ushbu voiz insonlarda jamoat bilan ishi yo'qdek taassurot qoldiradi shu sababli boyiz va jamoat o'rtasida to'siq paydo bo'ladi mana shu o'rinda voyiz uchun jamoatga yuzlangan holatida tabassum qilishning naqadar ahamiyatli ekanligi ma'lum bo'ladi vazni tabassum bilan boshlash zarur ekanligi bilan birga bu tabassumni xutba oralarida goh gohida vaziyatga munosib tarzda takrorlab turishlik voyiz bilan jamoat o'rtasidagi masofani yo'qotib yuboradi va vazni ularga to'liq yetib borishligiga zamin yaratadi o'ninchi jamoatni bir joyga yig'ish voiz jamoatni bir joyga to'plashga harakat qilmog'i kerak ular bir birlariga yaqin joyda o'tirishlari yoki turishlari lozim ko'pincha voyiz masjidga yoki biror bir joyga vaz qilish uchun borsa jamoat parokanda bir biridan uzoq holda o'tirgan bo'ladi bu holat ularni vazi tinglashga bo'lgan g'ayratlarini yo'qotadi demak voyizning gapi ularga ta'sirli bo'lishi ular oldida foydali nutq so'zlashi uchun o'z ommasini bir joyga yig'moq'ligi darkor o'n birinchi yorug'lik voyiz o'z nasihatlarida yutuqqa erishishi uchun yorug'lik ham alohida rol o'ynaydi orqa tarafdan yoki ikki tarafdan tushayotgan yorug'lik vazga yaxshi foyda bermaydi vazga chiroyli ta'sir etuvchi yorug'lik bu voyizning yuzini qamrab oladigan oldi tarafdan keladigan yorug'likdir yuz ifodalari mana shu yorug'lik sababli aniq ko'rinishi kerak lekin to'g'ridan yorug'lik tushirish kerak ekan deb boizga butunlay yorug'likni to'g'rilab unga ko'rishni qiyinlashtirish ham maqsadiga muvofiq emas vaz katta izdihom ichida bo'layotgan bo'lsa va boiz xontaxta yoki stol orqasiga o'tirib olgan bo'lsa o'z oldiga gullar yoki har xil suvli idishlarni qo'yib qo'yishlariga yo'l qo'ymaslik kerak aks holda bu narsalar voyizdan yorug'likni to'sib qoladi natijada voyizning ilmi yoki nutqiga bog'liq bo'lmagan arzimas narsalar sababli vaz muvaffaqiyatsiz yakunlanishi mumkin voyizning orqa tarafidagi eski kurslar suratlar xaritalar ham insonlar e'tiborini voyizdan uzoqlashtirishda muhim rol o'ynaydi ziyrak voyiz orqasida insonlarni ko'zini oladigan oldida esa ularni ko'zini to'sib qo'yadigan narsani qo'ymaydi 12 ikkinchi jimlik sokinlik osoyishtalik voyizning yutuqqa erishishligiga sabab bo'ladigan omillardan biri makon sukunatidir bir voyiz va'z qilayotgan bo'lsa-yu, o'sha joyda ishchilar ta'mir ishlarini olib borayotgan bo'lsa go'yoki <gölye> ular sehrli ishlarni bajarayotgandek jamoatning nigohi voyizdan ular tarafiga burilib qoladi va'z asnosida shu joyda bo'layotgan har qanday harakatlar jamoatni fikrini chalg'itadi ba'zi bir voizlar nutq so'zlab turgan paytda boshqa bir voizlar kelib qolsalar ularga peshvoz chiqadilar va ularni o'z yonlariga to'riga taklif qiladilar ular bu ish o'zlarining da'vatlariga foyda keltiruvchi tavozuning bir turi deb o'ylaydilar jamoat o'z fikrlarini voyizning yonida o'tirgan mehmonlarga ularning o'tirishiga hamda mana shu maqomga ko'tarilishiga sabab bo'lgan omillarga qaratadi demak va'z va nutq hamda da'vatlarimiz ijobiy samara berishligi uchun makonning osoyishtaligi zarur ekan o'n uchinchi ishora diniy nutqlardagi asosiy narsa bu sokinlik harakatlanmaslikdir ishora esa uning bir bo'lagidir ya'ni bu ba'zlarda ko'proq biqor bilan turmoqlik kerakdir ishora esa faqatgina nodir holatlarni aks ettiradigan vaqtdagina qilinadi ammo voyiz aytayotgan ish kamyoblik holatidan chiqqan ko'p uchraydigan narsa bo'lsa ishora qilishlik ahamiyati yo'qoladi voiz qo'llarini tushirib olib goh gohida ma'lum bir lahzalarda paydo bo'ladigan oddiy ishoralar uchun ishlatishi kerak ushbu mulohazalar homidov muhammad ayub qalamiga mansub mana tingladingiz notiqlikning sir asrorlari bilan voizlikni tilsimlari bilan bog'liq holdagi fikrlarni mana tingladingiz endi bularni qayta qayta tinglash asnosida bir narsaga amin bo'lasizki sizni o'zingiz ham amaliyot nuqtai nazaridan mashq bajarib ko'rishingiz kerak qani bu qay darajada sizga imkon tug'diradi qay darajada sizni fikrlashingizga yordam e, beradi ana shu tomonlarga e'tibor qilishingiz kerak sog' bo'linglar omon bo'linglar Azizlarim